Hammaga assalomu alaykum. Topik 2. Masterclass darslarimiz davom etadigan holatda bugun titki 4-chi darsimiz bo'lib o'tadi. Bugun darsimizda titki imtihonidagi 13-chi savoldan boshlab 16-chi savolgacha bo'lgan oraliqdagi savollarga qanday javob berish kerakligini, qanday savollarga qanday yondashish kerakligini birgalikda o'rganib chiqamiz. Bo'lmasam, qani ketdik. Avval şart bilan tanışıp çıkıp olamız. Şip sambon butto, şimyük bonkacı. Tamı titko, neyongo va ilçi hanın gosul kuruşpşo. Kak içom. Yani 13. savoldan boşlap 16. savol geçe. Keyingini eşitip, mazmunu bilan mos kele digenlerine belgilen şartı kele yaptı. Bu şartımızda iki hıl maşklar, iki hıl suhbat titkiler çıkadı. Ya'ni birinchi suhbat rukunidagi tipkilar chiqadi. Bu rukunda nimalar qilish kerak? Avvalgi odam savol berib, ikkinchi odam unga javob beradi. Suhbatda odatda savol-javob tarzida ketadi. Shunda ko'p ehtimol bilan to'g'ri javoblarimiz javob beruvchining savol gaplarida ketadi. Misol uchun, ayol savol berib, erkak javob berayotgan bo'lsa, demak, katta ehtimol bilan to'g'ri javobni erkakning javoblaridan qidirishimiz kerak. Aksincha bo'lsa, aksincha ayolning gaplariga ko'proq e'tibor berish kerak. Chunki ma'lumotli gaplar ko'proq javob beruvchining gaplarida ketadi. Keyingisi, avval qisqa vaqtda javoblarni o'qib turaman. Ya'ni doim ham eng muhimi, titkida eng muhim nima edi? Javobni topib bo'lgandan so'ng darhol keyingi savolning javoblariga e'tibor qaratib turish kerak edi. Titkida avvaldan matnni o'qib, nima haqida gap ketish haqida tasavvur uyg'onib, keyin eshitsangiz, nisbatan tushunishingiz oson bo'ladi. Odatda 13 bilan 16-chi savollar oralig'ida barcha javoblarni o'qib tarjima qilishingizga vaqt yetmaydi. Bunday holatda asosiy takrorlanib turuvchi javobda tez-tez takrorlanib turuvchi so'zlarga qarang. Yoki bir xil rukundagi, misol uchun, faqat maktabga aloqador so'zlar kelishi mumkin yoki bitta so'z odatda 2-3 bor takrorlangan holatlar ko'p. Shunday narsalarga e'tibor qaratib tursangiz, ha, maktab haqida gap ketar ekan-da. Ha, qurilish haqida gap ketar ekan-da deb avvaldan tasavvur qilib tursangiz, to'g'ri javobni topishingizda katta yordam bo'ladi. Keyingisi, ayol gapirayotganda javoblarga yo'ja so'zi bilan boshlangan qismiga erkak gapirayotganda esa namja qismiga e'tibor bering. Ya'ni ayol gap gapirayotganda javoblarni ichida ketadi. Yo'janing muammo-oril muammoda, ya'ni ayol nimadir qiladi deb turgan bo'lsa, ayol gapini eshitib darhol yo'ja qismiga qaraymiz. Xo'p, ayolning bu gapi to'g'ri keldi, bu gapi to'g'ri kelmadi deb. Aksincha erkak gapirayotganda esa javoblar qismida namja deb boshlangan javobga e'tibor berib, mazmunga to'g'ri keladimi yo'qmi, to'g'ri noto'g'riga ajratib keting. 6-chisi. Doim ham suhbatda gaplar to'g'ridan-to'g'ri javobda kelmasdan biroz o'zgarib kelishi mumkin. Bu nima degani? Titkida nimadir deb keldi, javobni uni biroz o'zgartirib, xuddi nima desam, qog'ozga o'rab aytishi mumkin yoki mazmunni biroz o'zgartirgani bilan, boshqacha rukunni talqin qilib bergani bilan mazmuni uning titkidagi javob bilan bir xil kelishi mumkin. Shu narsaga e'tibor bering. Javobda ataylab gapni aylantirib berib qo'yadi. Shu narsalarga e'tiborli bo'ling. Va eng og'risida javoblarni o'qiyotganingizda to'g'ri deb topganingizning to'g'riligini isbotlashga harakat. Noto'g'ri deb topganingiz noto'g'riga, to'g'ri deb topganingizni esa to'g'riligini isbotlashga harakat qiling. Misol uchun, mana bu javob noto'g'ri, aynan mana shu yerdagi and qismi borligi uchun noto'g'ri. Matnda bunga to'g'ri kelmadi. Mana bu to'g'ri, chunki matn shu qismida keldi. Mana bu esa noto'g'ri, mana bu yerda bunday degan edi, bu yerda esa bunday deb qo'yibdi deb to'g'ri va noto'g'riga, noto'g'rilarni noto'g'riligini isbotlab berishga harakat qilinglar. Shunda siz maksimal darajada to'g'ri javob topishga juda yaqin kelasiz. Endi ikkinchi titki turlari axborot. Ya'ni bir kishi tarafidan to'liq gap o'qiladi, bir kishi to'liq gapiradi, suhbat bo'lmaydi bu yerda. Bu yerda nisbatan javobni topishingiz biroz qiyin bo'ladi, lekin shunda ham avvaldan javoblarni o'qib, nima haqida gap ketishini bilib tursangiz va imkon qadar bir tarafta eshitish mashqi gapirib ketaveradi, siz ikkinchi tarafta javoblarni belgilab ketishingiz, to'g'ri noto'g'riga ajratib ketishingiz kerak.
To'g'riroq bir quloq bilan eshitib, bir ko'z bilan javoblarni to'g'ri noto'g'ri qilib ketishingiz kerak. To'liq aytib bo'lgandan so'ng belgilayman desangiz, vaqtingiz yetmay qoladi. Belgilaguningizcha keyingi eshitish mashqini aytib yuborish mumkin. Siz aksincha eshitish mashqi ketayotganda birgalikda eshitib, to'g'ri noto'g'riga ajratib ketib, imkon qadar eshitish mashqi tugaganda uje to'g'ri javobni topib bo'lgan bo'lishingiz kerak. Va darhol keyingi savolni javoblarini o'qib tursangiz, eshitish mashqini tushunishingizda katta yordam bo'ladi. Eshitish mashqida har narsadan ham eng muhimi avvaldan javoblarni o'qib, nima haqida gap ketishini tasavvurga ega bo'lib turish. Eng muhimidir. Bo'lmasam, endi ushbu o'rganganlarimiz asosida birgalikda test yechib ko'ramiz. Qani ketdik? Avval 13-chi eshitish mashqini tinglashdan boshlaymiz. Tinglashdan oldin nima qilar edik? Javoblarga tezkor ravishda ko'z yugurtirib chiqar edik. Shimni hakka va haksing, sugang shinchong, suop, shimni hakkeron, kabi gaplar ketayapti. Demak, bu yerda hammasi dars, shimni hakkeron kabi ketayapti. Demak, ha, universitet hayot haqida gap ketar ekanda deb o'ylab, tayyorlanib turishning o'zi kattagina yordam beradi. Va nima qilar edik? Javoblarni eshitish mashqini eshitish davomingizda birma-bir to'g'ri noto'g'riga ajratib keting. Ayol gapirganda ayolni gapiga, erkak gapirayotgan desa, erkakni gaplariga e'tibor qaratib turamiz. Bo'lmasam, eshitish mashqini birgalikda eshitib, bajarib ko'ramiz. Qani ketdik?다음을 듣고 내용과 일치하는 것을 고르십시오. 한번 읽겠습니다. 13번. 민수야, 너 작년에 심리학 개론 수업 들었지? 응, 진짜 좋았어. 너도 그 수업 들으려고? 수강 신청은 했는데 다른 학과 수업이라 걱정이 돼서. 그 수업 내용도 재밌고 어렵지 않아서 괜찮을 거야. To'g'ri javobni topib olgansizlar deb o'ylayman. Videoni to'xtatib olgan holatda ushbu javob variantingizni videoni ostida yozib qoldiring. Biz esa ushbu javobingizni davomida tekshiramiz. Birinchi, ayol gap boshladi. Demak, yo'ja qismiga ko'proq e'tibor qaratib turamiz. Minsuya, no, chagnione, shimni hak suop, keron suop tirachi? Minsuya, sen o'tgan yili psixologiya asoslari darsini eshitgan eding a? Deyapti. Ayol gapiga e'tibor beramiz. Hali bu haqida ma'lumotga ega emasmiz. Erkak gap boshladi. Endi demak, namja qismiga e'tibor qaratamiz. Chincha chuvasso. Ha, rostdan ham yaxshi edi. Nodo ki sob tirir yogo. Sen ham u darsni eshitmoqchimisan? Deyapti. E'tibor beramiz. Shimniha kiron suobil manjo ketta. Yoja va shimniha kiron suobil tirotta. Ya'ni namjanin erkak ayol bilan psixologiya asoslari darsini eshitgan. Bular bola o'tgan yili eshitgan ekan, qiz esa boladan so'rayapti. Demak, bizda 4 ning noto'g'riligi isbotlandi. Bular birgalikda bu darsni eshitishmagan. Sen ham eshitmoqchimisan deb so'rayaptimi? Demak, ular birgalikda eshitishmagan. Endi yojaga o'tamiz. Darhol faqat yoja qismiga e'tibor qaratamiz. Sugan shinchangal hennande tarin hakko sobira kokchongi teso. Ya'ni darsni ariza qilgan edim.
boshqa yo'nalish darsi bo'lganligi sababli xavotirdaman, xavotirlanganligim sababli deyapti. Ya'ni xavotirdaman deb ayol o'zini xavotirni ifodalayapti. Birma bir tekshirib chiqamiz. Yojanin shimni hak haksingida. O tarin hakkova deb aytdi. Demak, bu psixologiya yo'nalishi o'quvchisi emas. Sugan shinchangni hajim motetta. Bu yerda esa sugan shinchangil hennan deyapti. Demak, bizda ikki ham noto'g'riligi isbotlanyapti. Endi erkakning eng oxirgi gapini eshitib ko'raylikda. Qiz o neyngda chemikku oryobchi anasa kenchanil koya. U dars mazmun ham qiziqarli bo'lib, qiyinmasligi sababli yaxshi, yaxshi bo'ladi, deyapti. Uchta esa namjanin shimni hak kiron suobe manjuk hetta. Ya'ni erkak psixologiya asoslari fanidan qoniqdi, mamnun bo'ldi, deyapti. Haqiqatda qiziqarli, deyapti. Qiyin emas, deyapti. Yaxshi bo'ladi, deyapti. Demak, erkak haqiqatda shimni hak kiron darsidan qoniqqan, to'laqonli qoniqdi. To'g'ri javobimiz uchinchisi bo'lar ekan. İnanamanki sizler ham aynen şu cevabını tanlagansızlar. Doğru cevabını topib olgandan sonra nima qilar edik? Darhol keyingi savolni javoblariga ko'z yugurtirib turamiz. 14-chi savolga javob berayotganingizda ham avvaldan javoblarga tezkor ravishda ko'z yugurtirib chiqing. Misol uchun, Nurecharan TV'nin Uhu Handa, ya'ni havaskor qo'shiq kuylash musobaqasi tushlikdan so'ng qilinadi. Tushlikdan so'ng bo'ladimi yoki tushlikkacha bo'ladimi? E'tibor qaratamiz. Ovulim Chukchenin Choniyoga Shijak Handa, ya'ni Ovulim festivali oqshomda boshlanadi. Boshlanish vaqti qachon? Oqshomdami yoki ertalabdami? E'tibor qaratamiz. Ulhe Chomro Yashi Jangi Yollinda. Bu yil ilk bor tungi bozor ochiladi. Tungi bozor bu yil ilk bor ochiladimi yoki ikkinchi, uchinchi bor ochiladimi? E'tibor qaratamiz. To'rtinchisi esa Suyongjangin Norito ani Solchitetta, ya'ni suzish maydoni basseyn o'yin jihozining ichiga o'rnatildi deb aytyapti. Suzish maydoni Norito, ya'ni o'yin maydonining ichiga o'rnatildimi yoki yoniga o'rnatildimi? Tashqarisiga o'rnatildimi? Shu narsalarga e'tibor qarating. Qaysi qismligiga? Uhu, Chonyoga, Ulhe Chomro, Ane kabi so'zlarimiz kalit so'zlar vazifasini bajarib beradi. Sizlar darhol eshitish mashqini eshitish bilan birgalikda qaysidir birini to'g'riligi yoki qaysidir birini noto'g'ri isbotlansa, darhol to'g'ri noto'g'riga ajratib ketinglar. Nuri charang, o'jon deydigan bo'lsa, darhol birini chiqarib yuboramiz. Olim chukcheni Achimen deydigan bo'lsa ikki chiqib ketadi. Yashijang bu yil ikkinchi bor ochilayotgan bo'lsa uch chiqib ketadi va Suyongjang Nurito, ya'ni o'yin maydonining ichigami yonigami? Yoniga desa darhol to'rt ham chiqib ketadi. Ichiga desa to'g'riligi isbotlangan bo'ladi. Birgalikda eshitib ko'ramiz va javob berib ko'ramiz. Qani ketdik.14번. 주민 여러분, 내일은 우리 아파트에 어울림 축제가 있는 날입니다. 놀이터 옆에 아이들을 위한 미니 수영장이 설치될 예정이고, 작년에 이어 올해도 야시장이 열립니다. 오후 3시 노래자랑 대회를 시작으로 다양한 행사가 준비되어 있으니 많은 참여 바랍니다. İnanamanki cevabını topu belgilab bo'lgansizlar. Ushbu javob variantimizni video ostida yozib qoldiramiz. Biz esa davomida ushbu javobingizni birgalikda tekshirib chiqamiz. Nima qilar edik? Eshitish mashqini eshitish bilan birgalikda javoblarni to'g'ri noto'g'riga ajratib ketar edik. Bo'lmasam, qani ketdik.
Hamma gapni faqat namja o'qida, demak bu axborot eshitish mashqi ekan. Faqat bir kishi tarafidan o'qib beriladi. Chumin yoropin, aziz fuqarolar, neyrin uri apati ovullim chukchega inna narimnida. Ertaga bizning ko'p qavatli uyning ovullim festivali bor kundir. Qachon ekan? Ovullim chukche kechqurun boshlanadi degan gap bo'layapti. Demak, bu yerda biz bunu bilsak bo'ladiki, ovulim Chukcha ertaga ekan, darhol bizda ikkinchi javobimiz chiqib ketadi. Davom etamiz. Nuri to yo pe aydiril viyan mini songjangi solchi tel yejong igu. Ya'ni Nuri to o'yin maydoni yoniga, o'yin jihozining yoniga bolalar uchun kichik suzish maydoni, ya'ni basseynni o'rnatishni kutilayapti. Bu yerda to'rtinchi javobimizda bor edi. Suyonjang suzish basseyn o'yin jihozining ichiga, o'yin maydonining ichiga o'rnatildi, deyapti. Ham ichiga degan so'z noto'g'ri, ham o'rnatildi degan so'z noto'g'ri. Shuning uchun to'rtni ham chiqarib yuboramiz. Davom etamiz. Chagnyona iyo ulhedo yashi jangi yollinda. O'tgan yilgiga davom ettirgan holatda bu yil ham kechki bozor ochiladi dedi. U bizda shu gap bilan uchinchi javobimiz ham noto'g'riligi isbotlanyapti. Bu yil ilk bor kechki bozor ochiladi degani matnimiz desa o'tgan yilgi davom etgan holatda deb aytyapti. Shuning uchun uchni ham chiqarib yuboramiz. Uhu seshi Nore charan teheril shijagro tayanhan hengsaga chumbitiyo isini manın chamyo paramnida. Yani tushlikdan so'ng soat 3'te havaskor qo'shiq kuylash musobaqasi boshlanishi bilan turli xil tadbirlar tayyorlab qo'yilganligi sababli ko'plab ishtirokingizni so'rab qolamiz, deyapti. Demak, birinchi javobimiz bu gap bilan to'g'riligi isbotlanyapti. Havaskor qo'shiq kuylash musobaqasi tushlikdan so'ng bo'ladi degan edi. Shuning uchun birinchi javobimiz to'g'ri. Haqiqatda tushlikdan so'ng soat 3'te boshlanar ekan. Ishonamanki, sizlar ham aynan birinchi javobni tanlagansizlar. Doimgidek to'g'ri javobni topib olgandan so'ng nima qilar edik? Keyingi savolni javoblariga ko'z yugurtirib turar edik. Bo'lmasam, qani ketdik. 15-chi mashqimizda ham e'tibor bering, bir xil so'zlar takrorlanyapti. I yolcha, yolcha, yolcha deb. Ya'ni, demak, bu poyezd degan gap bo'layapti. Katta ehtimol bilan, katta ehtimol emas, deyarli aniq ekan, poyezd haqida gap ketar ekan. Endi poyezd haqidagi matnga e'tibor berib chiqamiz. Birinchisi, I yolchanin xiyonja uning chungida. Bu poyezd hozirda harakatda. Biz bu poyezdni hozir harakatdami yo'qmi aniqlaymiz. Ikkinchisi, I yolchanin Injuyoge tura ochi motetta. Bu poyezd Inju bekatiga kirib kela olmadi. Kirib kela oldimi yoki yo'qmi e'tibor beramiz. Uchinchisi, I yolchanin Chinanchuedo Chongjon Sagoga isotta. Bu poyezd o'tgan hafta ham o'chib qolish voqeasi bor edi, bo'lgan edi. Chongjon degani o'chib qolish, tokning kelmay qolishi ma'nosini ifodalaydi. Bunda voqea birinchisimi yoki o'tgan hafta ham bo'lganmidi? E'tibor qaratamiz. To'rtinchisi esa I yolchaya Chongjon Sagonin Nijin Pame Palsangetta. Ya'ni bu poyezdning o'chib qolish voqeasi yarim tunda, kech tunda yuz berdi. Bu voqeani qaysi vaqtda yuz berganligiga e'tibor beramiz va ushbu ma'lumotlarimiz chiqishi bilan darhol to'g'ri, noto'g'riga ajratib ketishimiz kerak. Eshitish mashqini qo'yib berilayotgan vaqtda birgalikda bajaribgina muvaffaqiyat qozona olasiz va chegirib qolgan vaqtimizda nima qilamiz? Keyingi savolni javoblariga ko'z yugurtirib turar edik. Buni ham birgalikda eshitamiz va bajarib ko'ring. Qani ketdik?
오늘 오전 8시경 인조역에서 지하철 3호선 열차에 정전 사고가 발생했습니다. 사고 열차가 10분간 멈추면서 출근길 시민들이 큰 불편을 겪었습니다. 이 열차는 지난주에도 정전 사고가 한 차례 있었는데요. 현재 운행을 중단하고 정밀 검사를 하고 있습니다. Menimcha to'g'ri noto'g'riga ajratib bo'lgan bo'lsangiz kerak. O'z javob variantingizni video ostida yozib qoldiring. Biz esa sizning ushbu javobingizni birgalikda tekshirib chiqamiz. Hamma gapni ayol tarafidan o'qib berildi. Unil ujon yodolishikyon, ya'ni bugun ertalab soat 8'larda. Kyon degani xuddi chimni singari taxmin grammatikasidir. Taxmin qo'shimcha desak ham bo'ladi. Bizda chim biroz yaxshi chiqmadi. Bir daqiqa. Sal tevroqqa yozaman. Bizda yodolshichim degan qo'shimchamiz bor-da, xuddi shuni singari yodolshichim, yodolshikyon, ya'ni bugun ertalab soat 8'larda. Inju yog eso chihachol samoson yolchaye chongjon sagoga palsang esimnida. Bugun ertalab 8'larda Inju bekatida metro 3-chi liniyasi poyezdida o'chib qolish voqeasi yuz berdi. Bu gapdan so'ng darhol bizda ikki chiqib ketadi. Nega? Inju bekatiga kirib kela olmadi, deyapti. Bu demak, allaqachon poyezd Inju bekatiga kirib kelib, shu yerda o'chib qolibdi ve to'rt ham chiqib ketadi. Bu poyezdning o'chib qolish voqeasi yarim tunda, kech tunda yuz berdi degan edi. Kech tunda emas, ertalab soat 8'larda yuz beribdi. Davom etamiz. Sago yolchaga shippungan momchumyonso chulgunkin shimindri kin pulpyonil kyokkasumnida. Ya'ni baxtsiz hodisada hodisa poyezd 10 daqiqa oralig'ida shippungan, ya'ni kan degani chungan oralig'ida degan ma'noda 10 daqiqa oralig'ida to'xtab qolgancha ishga ketish yo'lidagi fuqarolar katta noqulaylikni his qilishdi, deyapti. Bu gapdan so'ng biror bir-birini chiqarib yoki to'g'riligi isbotlanmadi. Davom etamiz. I yolchanin chinan chuedo chongjon sagoga han chare isonnindeyo. Ya'ni bu poyez o'tgan haftada ham o'chib qolish voqeasi bir bor bo'lgan edi. Bir bor edi, deyapti. Bizda bu gapdan so'ng uchinchi javobimizni to'g'riligi isbotlandi. Bu poyezd o'tgan haftada ham o'chib qolish voqeasi bor edi, deyapti. Haqiqatda o'tgan haftada ham bir bor bo'lgan ekan. Davom etamiz. Hyonje unengil chungdan hago chongmil komzaril hago isimnida. Hozirda harakatni to'xtatib umumiy tekshiruv qilinayapti. Umumiy tekshiruv o'tkazilayapti, dedi. Bu gapdan so'ng bizda birning noto'g'riligi isbotlanyapti. Bu poyezd hozirda harakat jarayonida, deyapti. Harakatda emas, uni to'xtatib qo'yib tekshirilayotgan ekan. Demak, to'g'ri javobimiz uchinchisi ekan. Bu poyezd o'tgan haftada ham o'chib qolish hodisasi bor edi, degan javob bo'lyapti. Ishonamanki, sizlar ham aynan ushbu javobni tanlagansizlar. To'g'ri javobni topib olganimizdan so'ng darhol oradagi biroz bo'sh vaqtdan foydalangan holatda 16 javoblariga ko'z yugurtirib turamiz. Biroz toliqdina, ozgina chidana, eng oxirgisi qoldi. 16-sini bajarishda ham avvaldan javoblarga tezkor ravishda ko'z yugurtirib chiqamiz. Pyongtin namoyanın çikçop yagil çoban hacı anında. Yani kasallikka çalingan daraxtda to'g'ridan to'g'ri dori buyurilmaydi. To'g'ridan to'g'ri dori buyuriladimi yoki yo'qmi? E'tibor qaratamiz.
Namcanın namu çiriyorul şicek hancı olma andetta. Yani erkek daraxtlarını muolaja qilishni boshlaganiga ko'p vaqt bo'lmadi. Erkakni daraxtlarni muolaja qilishni boshlaganiga qancha vaqt bo'ldi? Shunga e'tibor qarating. Uchinchisi, namjanın namu chiriorul viye tangel sangteril Yani erkek daraxt muolajasi uchun yerning holatini tekshiradi. Yerning holatini tekshirish kerakmi, yo'qmi? To'rtinchisi esa namuni tarin shigmure tie huankyonge yongyangil tol panninda. Ya'ni daraxt boshqa o'simliklarga taqqoslaganda muhitning ta'sirini kamroq oladi degan gap bo'lyapti. Demak, siz eng oxirgisida daraxtni o'simliklarga, boshqa o'simliklarga qaraganda atrof muhit ta'sirini kamroq oladimi, ko'proq oladimi? Bunga e'tibor qaratib, birgalikda eshitib chiqishingizni tavsiya qilar edim. Va eshitish bilan birgalikda javoblarni to'g'ri noto'g'riga ajratib keting. Eshitish mashqi tugaganda siz to'g'ri javobni topib bo'lgan bo'lishingiz kerak va qolgan vaqtimizda, biroz chegirib qolgan vaqtimizda nima qilamiz? Keyingi savolning javoblarini o'qib turishimiz kerak bo'ladi. Bo'lmasa, qani ketdik.16번. 오랫동안 나무를 치료해 오셨는데요. 나무는 어떻게 치료를 하나요? 병든 나무의 증상을 살피고 땅의 상태나 주변 나무들도 조사해요. 나무도 다른 식물들처럼 주변 환경에 민감하기 때문이죠. 병이 생긴 원인에 따라 주변 환경을 개선하거나 직접 나무에 약을 처방합니다. To'g'ri javobni o'zingiz tanlagan javob variantini video ostida yozib qoldiring. Biz esa ushbu javobingizni birgalikda tekshirib ko'ramiz. Bu suhbat jarayonida ketdi. Ayol savol berdi, erkak esa unga javob berdi. Demak, javob ko'p narsa erkakning javobida, to'g'ri javob erkakning gaplarida ketishi mumkin ekani katta ehtimol bilan. Yaxshi. Birinchi ayolning gapini o'qib ko'ramiz. Orettongan namu chiriorul he ushonindeyo. Uzoq vaqt davomida daraxtlarni muolaja qilib keldingiz. U uzoq vaqt davomida deyapti. Demak, bu gapdan keyin darhol bizda ikkini noto'g'riligi isbotlanyapti. Namuni otaki chiriorul xanayo. Daraxtni qanday muolaja qilinadi? Bu gapdan keyin hech nima o'zgarmadi. Davom etamiz. Erkak shunda. Pyongtin namue chingsangil salpigo. Tange sangtena chupyon namudildo chosa heo. Kasallikka chalingan daraxtning simptomlarini ko'zdan kechirib, yerning holati yoki atrof daraxtlarini ham tekshiriladi. Nima qilinar ekan? E'tibor qaratamiz. Javoblarning ichiga bu yerda uchni to'g'riligi isbotlandi. Erkak daraxtlar muolajasi uchun yerning holatini tekshiradi. Haqiqatda yerning holati yoki atrof daraxtlarini tekshiraman deganda bu gapdan uchni to'g'riligi isbotlandi. To'g'ri javobni topdik, darhol keyingisiga o'tib ketib qolmaymiz. Qolgan 1 va 4ni ham noto'g'riligini hali isbotlashimiz kerak. Namudo tarın şigmuldil çorom çupyon huankyonge mingam hagi temuniciyo. Daraxt ham boshqa o'simliklardek atrof muhitga chambarchasligi tufaylidir. Ha. Bu gapdan so'ng to'rtimiz chiqib ketadi. Daraxt boshqa o'simliklarga taqqoslaganda atrof muhitni ta'sirini kam oladi deyapti. Kam emas, chambarchas bog'liq ekan. Shuning uchun to'rtni chiqarib yuboramiz. Eng oxirgi gap. Pyongi sengin vonina tara. Chubyon huankyong keson hagona. Chik chop namue yagil choban hamnida. Yani kasallik.
kasallik paydo bo'lgan omilliga qarab atrof muhitni yaxshilash, ya'ni kasalxonada degani takomillashtirmoq, avvalgidan ko'ra yaxshilamoq ma'nosida keladi. Yaxshilab yoki to'g'ridan to'g'ri daraxtga dori surtiladi, dori buyuriladi degan gap bo'layapti. Bu gapdan keyin bizda birning noto'g'riligi isbotlandi. Kasallikka chalingan daraxtda to'g'ridan to'g'ri dori buyurilmaydi deganida, aksincha atrofini yaxshilanadi yoki unga dorini buyurish ham mumkin ekan. Bundan birinchi javobimiz noto'g'riligi isbotlandi. Demak, to'g'ri javobimiz 3-inchisi ekan. Ishonaman, sizlar ham aynan ushbu javobni tanlagansizlar. To'g'ri javobni tanlab bo'lganimizdan nima qilamiz? To'g'ri topdingiz, darhol keyingi savolni javoblarini o'qib turamiz. Titkida doim keyingi savolni javobini avvaldan o'qib turish juda muhim. Titkidan bir qadam avvalga o'tib olibgina, bir qadam oldinga chiqib olibgina muvaffaqiyatga erishishingiz mumkin. Agar misol uchun biror-biridan yaxshi tushunmasdan qoldingizda, ortda qolib ketdingiz. Yaxshisi shu yerda bittasidan voz kechib, keyingini javoblarni o'qib turish baribir muvaffaqiyat keltiradi deb o'ylayman. Bu shunchaki mening shaxsiy fikrlarim edi. Shu bilan bugungi darsimiz ham o'z yakuniga yetdi. Bugungi darsimizda Neyongi va Ilchi xaning gosil ko'rsayo, ya'ni mazmuniga mos keladiganini belgilan shartini tanishib chiqdik. Bu yerda erkak va ayolning gaplarini eshitib, javoblariga to'g'ri keladimi yoki yo'qmi? Shuni tekshirish bilan tekshirib bajarlar ekan. Darsimiz haqida o'z fikrlaringizni video ostida yozib qoldiring. Keyingi darsliklarni qanday darslikdan tanlashimizni xohlaysiz? Shu va shu haqida ham o'z fikrlaringizni yozib qoldiringlar. Shu bilan bugun darsimiz o'z yakuniga yetdi. Keyingi darslarimizda ko'rishguncha xayr. Kanalimizga a'zo bo'lishni va yangi video darsliklarni o'tkazib yubormaslik uchun qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Korean Language Zafarjon bilan qoling. Biz siz uchun doim eng yaxshisini tilaymiz. Keyingi darslarimizda ko'rishguncha.